Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Xo'p, İslam dinini mazhablari to'g'risida, aqida masalasida gaplashishdan oldin ustozimiz sizlarga ham asosan ustozlik qiladigan muhtaram zotlarning gaplarini eshitdik, ya'ni vatanparvarlik to'g'risida. Aqida e'tiqod masalasidagi insonni tushunchasi to'g'risida juda dolzarb masalalarni ko'tardilar. Bugun bu masalalarni bu kishi aytganini singari imomlik yoki din sohasida o'qib yurgan odamlar ham gapirishga qo'rqib, o'zini ortaga tortib, mas'uliyatni zimmasiga olmasdan meni aralashtirma degan masala ko'p. Bu narsalardan chiqib ketishlikni ma'lum bir etaplari bor albatta. Chunki tarix albatta tajribalar bilan shakllanadi. Harbiy soha insonni avvalo e'tiqodi bilan shakllanishligi kerak. Armiyada xizmat qilyapman degan lug'at noto'g'ri lug'at. Armiyaga borib ibodat qilyapman desa to'g'ri lug'at bo'ladi. Aslida musulmon insonning dunyo qarashiga ko'ra bir yurtning chegarasida harbiy xizmatda qoyim turishlik shar'iy nuqtai nazardan ibodat deyiladi. Ibodatni ham Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytgan zarvatu sanam deganlar. Ya'ni iymonning eng cho'qqisi. Misollarni ko'rsatdilar. Jonini tikib nomusini, dinini, millatini himoya qilishga chiqishlik uchun erkak bo'lish kerak. Hamma odam bu ishni qila olmaydi. Va buni qila olmagan odamlar to'g'risida payg'ambar alayhi salatu vasallamdan hadis bor. Imom Muslimda payg'ambar alayhi salam aytadilarki, "Man mata va lam yaghzu mata min shu'batin nifaq" deganlar. Kim o'lsa-yu vafot topsa, jihad g'oyasisiz vafot topsa, urushmaslik g'oyasi bilan vafot topsa, munofiq holda vafot topibdi. Munofiqlikdan bir belgi bor unda deganlar. Buni ma'nosi nima desa, erkak kishi har doim ya'ni jamiyatning asosiy himoyachisi bo'lib tarbiyalanish kerak. Erkakni vazifasi doim himoya uchun oldinga otilib chiqishligi kerak. Mana bu g'oya, ideologiya musulmon shaxsning qalbida ibodat, aqida sifatida o'rnash kerak, shakllanishi kerak. Siz 1 yil, yarim yil, 3 yil, 5 yil ta'lim olyapsiz, lekin siz bu ta'limni ibodat deyishingiz kerak. Bu niyatni qalbga o'rnatishimiz kerak. Ana o'shanda tarix mobaynida islom ummatining juda zaif bo'lib ketgan davrlari ham bo'lgan. Hattoki shunaqa paytlar bo'lganki, endi islom ummati tugadi. Musulmonchilik yer yuzida qolgani yo'q. Endi bu din qayta o'rnidan tura olmaydi degan davrlar ham bo'lgan. Lekin o'sha paytlarda o'rnidan turishiga sabab bo'lgan narsa ulamolarning shijoati, mujohidlarning qahramonligi, islom uchun din masalasida yagona aqida atrofida mustahkam jamlanishligi bo'lgan. Bugungi til bilan aytganda harbiy intizom bo'lgan. Ulamolardan Izziddin ibn Abdussalom o'sha o'zining davrida mo'g'ullarning qattiq qaqshatqich zarbalariga qarshi millatni turg'izgan o'rnidan. Yagona aqida, yagona tushuncha bilan turli xil mazhablar haqida gap ketishligi, bularni ko'p tanqid qilishlikka sabablardan biri nima desa, mazhablar deganda, ya'ni noto'g'ri tushunchadagi ahli bid'atlar. Xavorij deymiz masalan, turli xil rofizalar bor, karromiyalar, hashaviyalar, boshqa toifalar. Ularning millat ichiga kirib kelishligi millatning quvvatini sindirishga xizmat qiladi. Bo'linib ketsak, mana harbiy sohada sizlar bilasizlar. Sizlarga buyruq beruvchi masalan, komandir bergan buyruqqa itoat so'zsiz bo'lishi kerak. Agar o'sha so'zsiz itoat bo'lmasa, ya'ni askar quvvatni yo'qotadi. O'rtada ixtilof chiqadi. O'sha turli xil adashgan toifalarning jamiyat ichiga kirib kelishligi bizning harbiy quvvatimizni sindirish uchun siyosiy ma'noda o'ylangan narsalar. Shuning uchun biz qadimdan bizning yurtlarda aqida borasida Maturidiy mazhabidamiz, fiqhda Hanafiy mazhabidamiz deb ulamolar to'xtamasdan tillari charchasa ham gapirishlarining sababi shu. Bitta mazhab, bitta aqidaning atrofida jamlanish o'sha millatni quvvatli, baquvvat bo'lishligini ta'minlaydi. Vatanparvarlik
din nomidan bo'ladi. Dindor odam haqiqiy ma'noda vatanparvar bo'ladi. Vatanparvarlikka targ'ib qiluvchi haqiqiy ta'limot dinda. Ya'ni bir odam faqat dindor bo'lib masjidga qatnab yurishligi talab qilinmaydi. Mana hozir ustoz aytdilar, harbiy xizmatda xizmat qilib yurgan bola har kuni ertalab kelib masjidda masjidni supurib, sidirib, savob umid qilib yurgan, namoz o'qib ibodat qilib yurgan harbiy bola. Mana shu bolalar millatim himoyasi uchun deb qurolli hujumga qarshi turib o'lsa nima bo'ladi? Shahid bo'ladi. Biz qadimgi lug'atlarni, ya'ni bizga SSR davridan qolib ketgan lug'atlarni bir chekkaga surib, o'zimizning haqiqiy diniy istilohimizni qaytarishimiz kerak. Armiyada xizmat qilayotganlar bugun jihodning kifoya farzini amalga oshirayotganlar. Butun millat 33 million aholi sizlarga ishonib chegarani topshirib qo'yibdi. Harbiy xizmatdagi odamlarga farzi kifoya o'laroq dushman kirib kelsa sizlarga suyanamiz deyapti. O'shalarni daf qilib turibsizlarmi? Butun millatning zimmasidagi himoyani ajrini olyapsizlar. Buni ajrini dunyoda gapirib ta'riflab bo'lmaydi. Lekin qiyomat kunida mana shu yo'lda yurgan odamlarning ajri haqida payg'ambar alayhi salom aytadilarki, bir kecha, bir kecha dini, millati, iymoni, nomusi uchun himoyada turgan, uxlamagan ko'z jahannamga tushmaydi deganlar. Bir kecha bedorlik jahannamga tushmaydi. Bir qancha yillik ibodatdan afzal turadi. Ya'ni savob ibodatdan. Ya'ni nafil ibodatdan. Farzlar albatta, farzlar zimmamizda. Albatta harbiy sohani ham mana aytyaptilar, lekin astalik bilan rivojlanib kelyapti. Lekin baribir hamma sohada kamchilik bo'lgani singari, bu sohada ham kamchilik bor. Bu kamchilikni dushman bilmasligi kerak. Nimaga? Bilsa kamchilik bor joyimizdan ixtilof chiqaradi. Bu kamchilikni bizni kamchilik deb qarashimiz kerak va uni to'ldirishimiz kerak. Ibodat masalalari harbiy harakatlarga mutlaqo xalaqit qilmasligini tushunishimiz kerak. Buni mutasaddi shaxslar hammasi o'z o'rniga qo'yishimiz kerak. Nimaga? Dindor, e'tiqodli, nomusli yigit o'limdan qo'rqmaydi. Millatni, xalqni himoya qilaman deb jonini, molini tikib oldinga otilib chiqadi. Lekin o'zini karyerasini o'ylasa, cho'ntagini o'ylasa, pulini o'ylasa, dushman kelganda birinchi bo'lib u nima qiladi? Qochadi. Qur'oni Karimda musulmon insonning dushman kelganda orqaga qochishligi jahannamga qochishligi deb ta'riflangan. Dushman kelganda orqaga qochib bo'lmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Uhud jangida juda qattiq qurshovda qolib ketganlar. Oz sonli sahobalar bilan. Sahobalarning mana men degan orqaga qochib olgan. Ularni ayblamaymiz, insoniy holat. Dushman bosgan, payg'ambar alayhi salom bir qadam orqaga tashlamaganlar. Payg'ambarlarga yarashmaydi u. Ular joni fido bo'lsa-da jihodda orqaga qochmaydi. Nomusni himoyasi, dinni himoyasi bu eng katta sharaf hisoblanadi. Shuning uchun mazhablar masalasi, e'tiqod tushunchalar masalasi jiddiy masala. Savol bergan ukamizga alohida tashakkur, chunki bu masalalarda biz birdan bo'lsak, aqidamizda Maturidiy, mazhabimizda Hanafiy bo'lib mustahkam tursak, bizni dushman yenga olmaydi. Qachon yengilganmiz? Ichimizda tafriqa bo'lganda yengilganmiz. Bu ummat faqat ichimizdagi tafriqadan yengilgan. Buni dushman yaxshi biladi. Shuning uchun ichimizga ekadi dushmanni. Keyin bizni ichimizda loqayt odamlar sababli ham zaif bo'lgan bu ummat. Loqayt bo'lib bo'lmaydi. Menga nima deb bo'lmaydi. Yoningizdagi muammo bugun sizga tegishli bo'lmasligi mumkin. Indamasangiz u ertaga hamma yo'g'ini hidini sastadi. Uni darrov yuvib ketkizib yuborish kerak. U muammoni shunday qoldirib menga nima demaslik kerak. Bu ichingizda ham o'zaro mana quroldosh bo'lyapsiz. Yonma-yon yelkadosh turibsiz. Bu ma'noda siz bir-biringizga joningizni fido qiladigan tarbiyani egallashingiz kerak. Hammamiz shu. Aslida bu qonunda ham bor. Hammamiz harbiy odammiz. Erkak kishi harbiy odam. Masalan, favqulodda vaziyat bo'lib qolsa, qurol ko'tarishga qo'li imkoniyati bor hammamiz zaxiradagi askarmiz. Bu farzi kifoya eplolmay qolganda askariy quvvat farzi ayinga aylanadi. Dushmanni ichkariga kirgizmaslik uchun hammamiz jonimizni fido qilishimiz kerak. Mana shu ma'noda jips bo'lishimiz kerak. Bizni jipslaydigan narsa nima ekan? Iymon. Bizni bir safda mustahkam ushlab turadigan narsa nima ekan?
aqida, e'tiqod, tushuncha mana bu narsa muhim bo'lish kerak. Bu suhbatlarga ham alhamdulillahi robbil alamin O'zbekistondagi islohotlarning eng katta yutuqlaridan yana biri shu. Mana shu suhbatlarni uyushtirish, tashkil qilish juda katta yutuq. Harbiy sohada o'qiyotgan, harbiy sohada o'zini hayotini bag'ishlagan ukalarimiz, akalarimiz, ustozlarimiz bu masalalarda jiddiy qadam tashlayotganliklarini bildiradi. Buning uchun bularga ham alohida tashakkur aytamiz. Demak, mazhablar masalasi, e'tiqod tushuncha masalada ichkari o'zingiz ham quroldoshlaringiz bilan ixtilofga bormasligingiz kerak. Buyruq, buyruq. Vatan himoyasi, millat himoyasi masalasida birinchi o'rinda turish kerak. Bu sizlarga o'qitiladigan narsa. Lekin buni qandaydir maktabning ta'limi emas, Allohning buyurgan buyrug'i, payg'ambarning bizga buyurgan buyrug'i deyish kerak. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, kim amriga itoat qilsa, menga itoat qilibdi. Kim menga itoat qilsa, Allohga itoat qilibdi. Kim amriga itoat qilmasa, menga itoat qilmabdi. Kim menga itoat qilmasa, Allohga itoat qilmabdi deganlar. Sahobalar shunaqa tarbiya topishganki, bir amir hazillashib o'sha davrda bir gulxanni yoqib, sahobalardan ba'zisiga tasha gulxanga o'zingni degan. Shunda birikta sahoba hezlanib qolgan tashaymiz deb. Keyin to'xtatib qo'yishgan. Payg'ambar alayhissalomga bu xabar kelganda aytganlarki, amirni buyrug'i buyruq, tashavorardi, lekin amir o'tga buyurmasin deganlar. Askarlarning vazifasi bilan birga amirlarning ham bu joyda mas'uliyati bor. Amir sizni o'tga tashamaslik bilan mas'ulmi? Siz amirning buyrug'iga itoat bilan mas'ulsiz. Mana shu ma'noda biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu masalalarni din, e'tiqod tushunchasi masalasida o'rganib borishimiz kerak. Rahmat, tashakkur. Yana bir gelin. Assalomu alaykum, savolim shundan iboratki, hozirgi kunda jinoyatchilikning oldini olish, barcha ma'lumotni tarbiyalash hamda insonlar o'rtasidagi munosabatlarga diniy qarashlarning roli qanaqa? Endi hozirgi kunda ham ustozlar, murabbiylar, harbiy xizmatchilar, oddiy ishchilarning orasidagi munosabatlarda islom dinining Yana o'zimikin? Siz bu savolga javob berdingiz, mayli qolgan joylarda. Deyarli javob berdik bu masalaga ham. Umumiy ma'noda biz ya'ni tushunishimiz kerak bo'lgan masalaga urg'u berdik. Bir narsani yana men qo'shimcha qilmoqchiman. Musulmon shaxsning da'vosi bo'lish kerak. Har bir shaxs da'vo odami bo'lish kerak. Bu nima degani? Masalan, hozir qiz bolaga uylanish masalasi so'ralyapti, ota-onaga itoat qilish masalasi so'ralyapti. Hamma masalalar qaysidir ma'noda, qaysidir ya'ni doirada da'vo hisoblanadi. Nima maqsading bor desa, kelajakda uylanaman deydi. Nima maqsading bor? Falon mansabga erishmoqchiman. Bular hammasi da'vo. Lekin da'volar ichida eng katta ulug'i Allohning roziligini topish. Alloh meni rozi qiladigan ishni qilishim kerak degan da'vo birinchi o'rinda turishi kerak. Bunda hali domla ishora ham qilib o'tib ketdilar. Bu da'voda har kim o'zining sohasi doirasida harakat qilish kerak. Harbiylar harbiy ishini qilish kerak. Dizayner dizaynerligini qilish kerak. Chevar chevarligini, tijoratini, o'qituvchi o'qituvchiligini qilish kerak. Shunda bir-biriga masala aralashib ketmaydi. O'sha yuqorida aytganimiz Izzuddin ibn Abdussalomni Al-Ihkam degan kitoblari bor yoki Ahkamul Qavoidam deyiladi kitobning nomi. Shunda aytganlarki, jamiyatning quvvati har bir sohaga o'zining qurolini topshirish bilan bo'ladi degan. Jamiyatning quvvati har bir soha egasiga o'zini qurolini berish kerak degan. Masalan, dehqonlarga ketmon beriladi degan. Olimlarga kitob, qalam beriladi degan. Harbiylarga qurol aslaha beriladi. Tijoratchilarga mol tovar beriladi. Mana shu sohani shunday yo'naltirilsa davlat rivojlanadi. Lekin davlat qachon parokanda bo'ladi? Domlalarni, ustozlarni qo'liga ketmon berib qo'ysangiz, askarlarni qo'liga kitob qalam berib qo'ysangiz, yoki o'qituvchilarni qo'liga boshqa narsani berib qo'ysangiz, dehqonning qo'liga qurol berib qo'ysangiz, ish rasvo bo'ladi.
unisi bunga, bunisi bunga, ya'ni yaramaydi, ish orqaga ketadi. O'sha ma'noda biz o'zaro munosabatlarimiz. Masalan, bizga hozir kerak nima? Nabiy sallallohu alayhi va sallam qo'shniga yaxshilik qilish haqida shunaqa tavsiya qildilarki, o'zlari aytadilar. Menga Jabroil qo'shnining haqqi haqida shunaqa gapirdi. Oxiri o'yladimki, qo'shni merosxor bo'lib qolarmikin, dedim deganlar. Ya'ni merosni qo'shni olarmikin oxiri degan tushunchada, shunaqa darajada aytganlar. Qo'shni kim? Qo'shni siz bilan birga bitta palatkada yotgan odam. Qo'shningiz shu. Eng birinchi qo'shningiz sizni ikkita yelkangizdagi farishtangiz. O'sha farishtalarga azor bermaslik uchun harom xarish ishlardan, g'ibat, gunoh bo'xtonlardan o'zingizni saqlashingiz kerak. Behuda bema'no ishlardan qutulish kerak. Va o'zingizni quroldosh do'stingiz, qo'shningiz ularga yaxshi muomalada bo'lish kerak. Otaga otalik muomalasi, ustozga ustoz muomalasi, farzandga farzand, ayolga ayol muomalasini qilishimiz kerak. Bu ma'noda islom dini yetarli ta'limotlarni bergan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu borada ya'ni yetarlik namunani ko'rsatganlar. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Va tahqiq sizlar uchun payg'ambarda juda katta yuksak namuna bor. O'rnak bor, ibrat bor. Yoshlar, ko'pchiligi bizdan yosh ekansizlar, uka desam bo'ladi. Bugun shunaqangi epidemiya tarqayapti. Odamlar havas qilib ergashishi mumkin bo'lgan odam sifatida umuman jamiyat uchun yaroqsiz odamlarni sahnaga olib chiqishyapti. Siz o'rnak, ergashaman, ibrat olaman desangiz payg'ambar alayhissalom yetadi. U zotga ergashgan sahobalar yetadi. Shu kunga qadar islomga xizmat qilgan ulamolar jamoasi, mujohidlar jamoasi yetadi. Bugun ikkita kamanda Real Barsaga muxlis bo'lib olib, bir-biri bilan jiqqamush urushyapti. Musulmon ummatiga mutlaqo yarashmaydigan holat. Ularni birortasini bizning millatimizga manfaati yo'q. Siz uni tarafasi bo'lasizmi, buni tarafi bo'lasizmi? Unisi unga 5 ta gol otdi, bunisi bundan 5 ta gol o'tkazib yubordi. Bizga foydasi yo'q. Mana bu narsalar bizning ichimizdagi adovatga, o'zaro bir-birimiz bilan bo'lgan dushmanchilikka sabab bo'lyapti. Bunaqangi asabiyylikdan qutulish kerak. Asabiyya degani o'zining tarafkashligiga jamoat hosil qilish. Man da'a ila asabiyyatin falaysa minna deganlar payg'ambar alayhissalom. Kim asabiyylikka, ya'ni qavmiyatchilikka, mahalliychilikka da'vo qilsa, chaqirsa bizdan emas deganlar. Bizdan emas, ya'ni musulmonlarning da'vosi emas. Biz har qanday vaziyatda o'zaro hammamizni, ya'ni mas'ul qilgan masalada jam bo'lishimiz kerak. Vatan hammamizniki, jamlanishimiz kerak. Iymon hammamiz da'vo qilgan narsa. Payg'ambar hammamizning payg'ambarimiz. Din hammamizning dinimiz. Bu masalalarda ixtilof qilmasligimiz kerak. O'rnak shaxsiyatlarni mana shunday shakllantirishimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni o'zini rozi bo'ladigan yo'llariga muvaffaq qilsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Tabrik so'zi bor ekan, Gidromelioratsiya fakulteti yoshlar ittifoqi yetakchisi Nodir Olimjonov kelaman. Marhamat. Assalomu alaykum, bugungi tadbir ishtirokchilari, aziz mehmonlar. Yana bir bor ushbu fursatdan foydalanib, hammangizni qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligi 28 yilligi hamda Vatan himoyachilar kuni bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Hozirgi tadbirdan o'zimda bitta shaxsiy fikr, ya'ni shaxsiy narsalarni aytmoqchi bo'ldim. Bu narsa to'g'risida yozib davom ettirmayandim. Yaqinda prezidentimiz tomonidan bitta narsa aytildi. O'sha narsani sizlarga aytmoqchiman. Million dollar sarflab korxona yoki fabrika qurganimizdan ko'ra, o'sha million dollarni yoshlarimizni ta'limini, ta'lim tarbiyasini rivojlantirish uchun sarflasak, o'sha korxonadan yoki fabrikadan oladigan foydamizdan ko'ra judayam katta, ya'ni 100 barobar, 200 barobar foydani olamiz va bu narsa tuganmas manba sifatida xizmat qiladi deb aytgandilar. Aytmoqchi bo'lgan gapim,
yoshlarning tarbiyasi bo'yicha o'tgan 60% yoshlar tashkilotchisi O'zbekistonni yurtimizni, davlatimizni boshqa davlatlarga tanitadigan narsa bu ilm, fan, musiqa, san'at, madaniyat hisoblanadi. Bugungi tadbir haqida aytadigan bo'lsam, haqiqatan ham bugungi tadbir barchamiz yodimizda qoladi, sababi vatanimiz himoyachilarini nafaqat jangovar ruhiyatini, balki uni ma'naviy ozuqasini ham haqiqatan ham juda ham nima deydi, orttirishga xizmat qiladi. Biz talabalar, siz aziz ustozlarni mana shunday nima deydi, yig'inda, tadbirda vaqt ajratib, ya'ni siz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Shu o'rinda ma'naviyat insonni yuksaltiradi degan gapni ham aytib o'tdingiz. Haqiqatan ham ma'naviyat bu narsa insonni yuksaltiradi. Sizlarga yana bir bor harbiy kafedra talabalari nomidan minnatdorchilik bildiramiz va barchani 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklaymiz. Rahmat ustoz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ishlaringizga omad. Rahmat. Ustozlar, mana hali savollar juda ko'p, lekin hozir vaqt bo'lib qoldi. O'shanga birinchi qismini tugatamiz. Talabalar, mana bu mahatti talabalar bilan biz suhbatni davom ettiramiz, lekin bu talabalarga ruxsat beramiz. Hozir davom etiladimi? O'sha uchun savollar juda ham ko'p. Chunki hozir Abdulaga aytganlarida aqida eng haligi asosiy maqsadimiz bo'lishi kerak, adashmasin. Qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar. Inson qayerda tug'ilgan, kimning qoni qayerda to'kilgan, shu yerni himoya qilishga tayyor bo'lish kerak. Tug'ilgandan boshlab to umrining oxirigacha. Mana Afg'oniston 40 yildan beri urush bo'ladi. Texnika chiqarmaydi. Harbiy sohada umuman hech qanaqa yutuqqa ega emas. Nima ularni yutuq degan savol? Mani shaxsiy fikrim. Ular o'sha o'zini tug'ilgan joyini Amerikadan ham, boshqa Sovet ittifoqidagi harbiylardan ham hammasidan o'zlari himoya qiladi. Ulardan davlat bir kuchli haligi atom yadro bombasi ishlab chiqaradigan davlat emas. Samolyot sozlik degan narsa umuman yo'q. Yoki bir hafta qurol ishlab chiqaradi degan soha umuman unaqa soha ham yo'q. Lekin ularning eng katta yutug'i o'zini tug'ilgan vatanini, o'zini yurtini, o'sha onasidan tug'ilgandan boshlab to umrining oxirigacha qattiq turib o'shanga kurashadigan insonlar o'shalar. Bo'lmasa boshqa sabab yo'q. Qancha kuchli mamlakatlar kirib chiqmadi yerga. Yer yuzida 200 dan oshiq davlat bo'lsa, ularning ko'pchiligi o'sha yerga kirib chiqdi. Lekin xalq o'sha xalq o'zgarmasdi. Bizda ham mana shunaqa bo'lish kerak. Ishonch kelajak. Qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini vataniga himoya qiladigan erkak bo'lishimiz kerak. Hozirgi prezidentimizni talabi ham xuddi shunaqa. Hamma ota-onalarni ham, yosh katta insonlar ham, yosh katta bo'lgandan keyin yoshlar ularni himoya qiladigan darajadagi vatan himoyachisi bo'lib yetish kerak. Endi boshqa savollar berishga hali bu endi birinchi boshlanishi, ustozlar bilan yaqindan tanishdik, xudo xohlasa davom ettiramiz. Ustozlarni o'zimiz taklif qilamiz, bular taklif qilsa biz kelamiz. Va talabalarni keyinchalik reja qilyapmiz, bizni o'qiydigan joyga olib borib ko'rsataylik. Ular kelib bu yerda o'rgansin. Mana hozir boshlanishida 3 ta yigit o'tirgan ekan bu yerda, men bilan kelgan 4 ta talabaga ko'rsatdim. Qur'oni Karimni qanday qilib ular yodlayotganini ko'rsatdim. O'zimizni millat, o'zbek millati. U arab emas u bola. Haqiqiy o'zimizni mana o'zbek millati bo'lasiz. Bular og'iz ochilib qoldi haligini. Bizda o'zimizni o'zbek tilida prezidentimiz birinchi 5 tashabbusi birisi. Nimaga bolalar kitob o'qimaydi? Kitob o'qisa ma'naviyat bo'ladi. O'zbekistonda tarixini bilmasa, Imom al-Buxoriyni tanimasa, payg'ambarimizni tarixini bilmasa, dinimizni bilmasa u ma'naviyat to'g'risida umuman gapirish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun kitob o'qish kerak. Mana bularni ko'rib ajabmas, ichida havas paydo bo'lgan bo'lsa, mening yoshim bir xil bo'lsa, mana u bola shunaqa qilib Qur'onni qiroat bilan qanaqa qilib chiroyli o'qiyapti. Nimaga men shunaqa emasman degan o'ziga savol qo'ygan bo'lsa, inshaalloh bular ham xudo xolasa shu sohaga kelajakda
Ana qorakalarimiz duo qilib tursa, ularni ham ishni rivojlanib, mana shu ilmga yaqinroq kelsa, bitta ustozni etagidan mahkam ushlab olsa, mana hozir davlarni kabinetda o'tiruvdik, mana o'qitgan ustozimni ustozi hamma taniydi, Jahongir nima kelib qoldilar. Ularimdan xursand bo'lib ketdi, bali. Haligi odamni shogirdi mana o'qitgan. Mana shu yerda, mahatta. Ha, ustoz mana yaqinda umradan ketdi. Bu insonlarni bunday davlarga qaranglar, hammasini yuzi boshqacha, bizga o'xshamaydi. Ularning nuri bizga o'xshaydi. Har birida nur bo'lmaydi. Ularga qarasang, ularning nuri nuri o'sha yurakni hariga qiladi, xotirjam qiladi. Ilm darajasi. Biz ham shunaqa bo'lishimiz kerak. To'g'ri rahmatlar aka. Xudo xolasa bizni ham ustozlar duo qilib tursa, shu darajaga yetishga Alloh nasib qilsin. Xo'sh, ustozlarga katta rahmat. Harbiy kafedra nomidan endi arzimaga mana bu yerda bir assalomu alaykum va rahmat. Hurmatli Uyg'un To'lqinovich, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti harbiy kafedrasi qo'mondonligi sizni va siz orqali Imom Buxoriy nomidagi Toshkent islom instituti jamoasini O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligi va vatan himoyachilari kuni munosabati bilan vatanparvarlik, milliy yuksalish kafolati mavzusidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda tashkil etishda amaliy yordam ko'rsatganligingiz uchun tashakkur bildiradi. Harbiy kafedra boshlig'i podpolkovnik Mirishov. Shuni sizlar prorektor, mana shu institut prorektorlari bo'ladilar. Meliqo'ziyev, Jahongir domlar ustozni xuddi bularning nimasi ta'lim berish nimasi bor-ku jarayon. Harbiychi ekan, agar bir kishi kechib qolsa, bular ham jazolar ekan. Toylarning bularni hammasi aniq qo'ydi. Lekin bu bular bizdan kuchli ekan. Intizom, juda ham. Hali sizlarni olib boraman, ko'rasizlar. Kechikkan odamni qanaqa qilib davolaydi? O'qimay qolganni qanaqa qilib davolaydi? Rahmat. Rahmat. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي